Bugün her bir sohada innovasyon texnologiyalardan samarali foydalanish ve elektron tizimni joriy etish yo'lga qo'yilgan. Xususan jamoat transportlarida ham. Bugungi kunda poytaxtdagi avtobuslarning 70%dan ortig'i elektron to'lovlarni qabul qiluvchi mobil validatorlar bilan ta'minlangan va ularning soni kun sayin oshmoqda. Endilikda transport kartangiz bilan konduktor oldiga borasiz, validatorga kartani tekizasiz va avtomatik ravishda yo'l haqi yechib olinadi. Ya'ni kutishga hojat yo'q. Bu allaqachon poytaxtlik yurtdoshlarimiz uchun odatdagi holga aylanib ulgurdi. Bugungi kunda jamoat transportdan foydalanuvchilarning 60-65% elektron transport kartasidan foydalanadi. Xo'sh, yo'lovchilar uchun ushbu to'lov turining qay biri afzal? Jamoat transportida asosan kartadan foydalanaman. Humo kartasidan, chunki jamoat transport metroga ham, avtobusga ham ikkalasi qulay. Keyin metroga tushganda juda ko'p o'sha navbat kutib qolasiz. Tushaman, yechib olinadi, ketadi. Vaqtdan tez olishga juda yaxshi, o'sha qulayliklari juda katta. Talaba paytim o'sha avto unmasdan foydalanganman. Uni ham arzonlik jihati bor edi, chunki talabalarga misol uchun o'qishga borib kelishida boshqa narsada keyin misol uchun kimlar repetitorga qatnaydi bir kunda juda ko'p jamoat transportiga chiqish mumkin. O'sha paytlari juda ularga qulay bo'ladi. Jamoat transportidan nimada foydalanamiz? Naqd puldami yoki kartadami? Kartochkamizda. Bir oylikni olib qo'yamiz biza. Hammaga yaxshi, kattalarga nimaga deganda, hammaligisi ko'pchiligi naqd pulni berisha olmaydi. Men bu olib qo'yadi bir oylikni, bir oyda bemalol yurishadi yodam dedi. 2022 yil davomida 415 mingdan ortiq avto transport kartalari sotilgan bo'lib, bu 2021 yilga nisbatan 234% ko'p degani. Kartalarni to'ldirish esa 2021 yilga nisbatan 615% oshib, 62.2 milliard so'mni tashkil etdi. Hozirgi kunda poytaxt jamoat transportlarida jami 850 mingga yaqin tranzaksiya amalga oshiriladi. Naqd pulsiz to'lov usulining ulushi deyarli 60%ni tashkil qilmoqda. Bugungi kunga kelib, avto transport kartalari, bank kartalari, QR kod, NFC orqali ham to'lovni amalga oshirish imkoniyatlari yaratilgan. To'lovni bir kunda 55-60% aynan mazkur tizim orqali amalga oshirilmoqda. Naqd pul tushumi ham avtomatlashtirishga erishildi. Bu o'z navbatida yo'l kira haqidan kelib tushadigan pul mablag'larini hisobini olib borishda to'liq shaffoflikka erish natijasini beradi. Bundan tashqari marshrutlarimizni to'g'ri yo'nalishga qo'yishimiz yo'lovchilar oqimini to'g'ri shakllantirishda bizga katta yordam beradi. Hozir avto transport kartalarining aktualnisi ancha oshgan. 630 mingdan ziyod transport kartalari shu bugunga qadar sotilgan. Ulardan 145 mingtasi imtiyozli transport kartalar hisobiga to'g'ri keladi. Bu avto transport kartalari o'z navbatida yana o'zida bir qancha gibki tariflarni mavjudligi bilan farqlanadi. Ya'ni aholi yo'lovchilarimiz o'ziga eng qulay bo'lgan, maqbul bo'lgan 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik, 20 va 30 kunlik tariflardan foydalanib, jamoat transporti tez va oson yo'l kira haqini to'lash imkoniyatlari mavjud. Bundan tashqari bu tizimda yo'lovchilar o'zini transport kartasini balansini onlayn tarzda to'ldirishi va qachon qayerda necha marta to'lovni amalga oshirganligi haqida ham mobil telefonlari orqali onlayn kuzatib borish imkoniyatiga egalar. Naqd pulsiz yo'l haqini nafaqat avtobus va metroda to'lash mumkin. Atto kompaniyasi Toshkent transport boshqarmasi bilan birgalikda bir nechta poytaxt mikroavtobuslarda karta orqali to'lovni joriy qildi. Yo'lovchilar chiptalarni Atto ilovasi orqali sotib olishlari mumkin. Shuningdek, Toshkent shahar transport boshqarmasi bilan birgalikda velosharing tizimi ham yo'lga qo'yish rejalashtirilgan bo'lib, Atto ilovasi orqali foydalanuvchilar elektr velosipedlarni ijaraga olishlari mumkin bo'ladi. Atto transport kartalarida 4 xil toifadagi transport kartalari mavjud. Bu ijtimoiy transport kartasi nafaqaxo'rlar va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun nafaqaxo'r talaba hamda o'quvchi transport kartalarida imtiyozli tariflar mavjud. Bu aholi transport kartasidagi tariflarga nisbatan 50% chegirmadagi narxdagi tariflarni o'z ichiga oladi. Transport kartalariga tariflarni sotib olgan yo'lovchilar qaysi muddatga sotib olgan tariflarga qarab shu muddat ichida cheklanmagan miqdorda avtobusdan avtobusga yoki bo'lmasa metrodan foydalanib yo'l kira haqini to'lashlari mumkin bo'ladi. Bugungi kunda Toshkent shahrida 30 ta transport karta sotish va hisobini to'ldirish shoxobchalari ish faoliyatini olib bormoqda. Bundan tashqari metropolitenning 67 ta metro kassalarida ham mazkur amaliyotni amalga oshirsa bo'ladi. Siz qanaqa to'lov turida foydalanasiz? Menim bir xil paytlar kartadan, bir xil paytlar naqd. Menga ikkalasi ham qulay. Bir xil paytlar uyda qolib ketgan paytlari yodimdan chiqib, o'sha paytlar naqd pul to'layman. Karta qulayroq.
Bugun aholiga jamoat transportlaridan foydalanishlari uchun yanada qulaylik yaratish maqsadida nafaqat to'lov tizimi, shuningdek avtobuslar uchun maxsus yo'laklar ham ajratilayotgani yo'lovchilarning vaqti tejalishi va manziliga sog'-salomat tez yetib borishini ta'minlashga xizmat qilmoqda. 8-partda konduktor bo'lib ishlayman 21 yildan shag'i. Hozirgi sharoitlar yaxshi. Har bir yo'lanishga yangi avtobuslar qo'yildi. Oldinlari bilet sotardik, hozir endi plastik kartaga o'tib, nihoyatda yaxshi bo'lib qoldi. Misol uchun izdachiga mayda qidirish kerak. O'sha tomonlari bizga qulayin. Ko'p chiqqan vaqti ham har bir stoykalarga validator qo'yilgan. Shundan foydalanishyapti. Har bir yo'lovchi kartaga o'tgani yaxshi. Vaqt ham ekonom. Mana yo'llarimizni alohida qilib, yo'llarimizni yaxshi qilib ochib berdi. Vaqtida avtobuslarimiz vaqtida yuryapti. Unaqa kechikish yo'q, boshqa qilish yo'q. Yo'lovchilarimiz xursand. Elektron tizimning yana bir qulay jihati, unda shaffoflik ta'minlanadi. Xullas, ham aholiga, ham soha vakillari uchun qulaylik vujudga keldi. Asosiysi esa, buni jamoat transportida yuradigan yo'lovchi bilishi, o'zi uchun afzal bo'lgan tizimning innovatsiyasidan foydalanishi lozim.